Har yili 570 mingdan ortiq ayollar bachadon bo'yni raki bilan xastalanadi va 300 mingdan ortig'i o'lim bilan tugaydi. Endometrial va tuxumdon saratonlaridan keyin turuvchi, hozirda global miqyosda tarqalayotgan bachadon bo'yni rakining amalda diagnostikasi haqida qisqa va dalillarga isbotlangan ma'lumotlarni baham ko'rmoqchiman. Hozir kunda ko'plab bemorlarimiz qo'lida MSKT past a'zolari tekshiruvi bilan keladi. Afsuski, MSKT bachadon bo'yni raki qo'yishda juda ham sezgirligi va spesifik past tekshiruv hisoblanadi. Shuning uchun MRT va MRT kontrasti hozirgi kunda oltin standart hisoblanadi. Xo'sh, MRT bachadon bo'yni rakida nimani aniqlaydi? Demak, bu bachadon bo'yni rakining yomon va yaxshi sifatli hosila ekanligini, bundan tashqari uni hujayralik darajasini, ayniqsa DVA rejimida boshqa to'qimalarga o'sgan o'smaganligini, atrof parametriga tarqalgan tarqalmaganligini va regional limfa tugunlarini kattalashgan kattalashmaganligi va metastazlanish darajasini aniqlashda imkon beradi. WHO, ya'ni Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining 2023 yilgi statistikasiga qaraganda, har yili 570 mingdan ortiq ayollar bachadon bo'yni raki bilan xastalanadi va 300 mingdan ortig'i o'lim bilan tugaydi. Yana bir qiziqarli ma'lumot: 2008 yili Jade Goody, Buyuk Britaniyaning reality show asoschisi, 27 yoshida bachadon bo'yni raki bilan tashxis qo'yiladi. O'z vaqtida skrining va pap testlar amalga oshirilmagani uchun 6 oydan keyin, demak, Jade Goody halok bo'ladi. Va shundan keyin Britaniyada ayollarni skrining, bachadon bo'yni rakiga tekshirish skriningi 70 foizgacha ortib ketadi. Xulosa qilib aytganda, Jade Goody 27 yoshda olamdan o'tgan. Siz va siz sevgan ayollar esa umrini saqlab qolish mumkin. O'z vaqtida ginekologga murojaat qiling va ushbu patologiyani oldini olish uchun harakat qiling. Sizlar bilan doktor Ma'ruf Salohiddinov, diagnostik radiolog, MRT va MSKT mutaxassisi. Nafaqat bachadon bo'yin raki va boshqa organ sistemalardagi patologiyalarda MRT va MSKT diagnostikasi haqida ilmiy asoslangan tavsiyalar berishga tayyorman. Salomat bo'ling.